Mana bola. Yo, oyi bu miydi? Bu chi bola, mana bu chi. Yo, oyi bu ham bu miydi? Mana. Mana bu senga to'g'ri keladi. Menga ham chiroyli, ham yaxshi bo'lsin. Bu masalada dadamga teng keladigani yo'q, to'g'rimi dadajon? To'ppa to'ri polvonim, ota hech qachon adashmagan. Ey, tanlaganim qara. Ham yaxshi. Ham chiroyli. Agar xarajatini hisobga olmasang, voy, mana kutirishini qara. Ko'rgan seni ko'rgan. Chetkot. Vat baqa, eshikni to'sasan. Vat, eshikni qara. Rasulov eshiklari ya. Rasulov eshiklari bor, o'g'liga ham uy tayyor.